بسم الله الرحمن الرحيم. روحي تربية سلسلة صحبت دارنين بغنغ كنغ موزوس أول وتكن برموزوني دوام إلى واسق صحبنا دا أول صحبت لردن برد توبة مقام تورس دا قبلش كندك أنا شو موزوغة تهلشلك bir qancha ma'lumotlar bor. Ularni ham yaxshilab o'rganib olsak, ko'p foydalarga inshaalloh ega bo'lamiz. Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda ushbu suhbatimizni boshlaymiz. Alloh taolo bu suhbatni hammamiz uchun manfaatli qilgan bo'lsin. Banda var ki, günahkar. Günah kımaslik fakat Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın özleriyle khas. Masumlik, o zatki Allah Ta'ala tarafından berilgen. Çünkü Peygamberler günah sadır yetişleri mümkün emas, ularga ümmetleri ergeşerdi. Peygamberlerine her bir kılgen işleri başkaları için sünnet buladı, örnek buladı, namune buladı. Şunun için Allah Ta'ala onlarını günah kılıçtan özü saklayan. Lekin günah bilen günahının farkı var. Ruhi terbiye ustazları, meşayihlerimiz, Adam balasını kıladığın günahlarını turlarini o'rganib chiqishgan. Dastlabki gunohning boshlanish bosqichi hayvoniy gunohlar deb ataladi. Bizning tilimizda biroz g'alatiroq eshitiladi. Bizda hayvon deb ma'lum bir tilsiz jonivorlarni tushunib qolganmiz. Lekin o'zi hayvon so'zi hayot so'zidan olinadi. Hayoti bor mavjudotlarni hammasini hayvon deydi. Ana endi o'sha hayvonlar biz aytadigan hayvon, mol, qo'y, sigir, boshqa narsalar bo'lsa, shularni odam bolasi bilan ishtirok etadigan joylari bor. Tanasi bor, joni bor, ko'radi. Ovqat yeydi, jinsi bor, bola ko'radi, mana shunaqa taraflari bir-birlariga o'xshaydi. Ana odamda o'sha hayvonga o'xshagan qismidan gunohlari birinchi shundan boshlanar ekan. Misol uchun buni ulamolar qorin shahvati va farj shahvati deyiladi. Qornimni to'yg'izaman deb urinadi, yaxshi ovqatni orqasidan paydan bo'ladi. Lazzatni ketidan yuradi. Shunga erishaman deb harom xarishlarni qiladi, gunoh sodir bo'ladi. Jins orqasidan yursa, unga qaraydi, bunga qaraydi, borib-borib zinoga giriftor bo'ladi. Ana mana shu gunohlar insonni dastlab yo'l qo'yadigan xatolari, gunohlaridan bo'lar ekan. Ana hayvonga oid qorin shahvati va farj shahvati. Buni orqasidan zino, bachchavozlik, o'g'rilik, qorinni to'yg'izamanda o'g'rilik qiladi, zinoga pul topganda o'g'rilik qiladi. Turlik, demak, harom xarish narsalarining to'plamlari shundan chiqadi. Bu gunohni qilib-qilib o'rgandimi? Endi ikkinchi pog'onaga ko'tariladi. U yirtqichlik bosqichi deyiladi. Birovni urish, molini tortib olish, odam o'ldirish kabi kuch ishlatib qilinadigan gunohlar. Birinchi bosqichdan keyin ikkinchi bosqich. Bunga o'tadi. O'sha haligi qorinni dardida zinokorlik lazzatini dardida bularni ham qiladi. Endi bunga bir muttalo bo'ldimi? Birinchi, ikkinchiga muttalo bo'ldi.
zina qilyapti, o'g'irlik qilyapti, bachavozlik qilyapti, harom xarishni to'playapti, odamlar bilan urushyapti, kimnidir so'kyapti, kimnidir uryapti, kimnidir o'ldiryapti, kimnidir molini tortib olyapti. Bu endi avj bo'lgandan keyin uchinchi bosqichga chiqar ekan. U shaytoniy gunohlar. Birovni aldash, makr xiyla qilish, munofiqlik qilish. Shularni yo'lida qiladi-da. Ana shaytonni malayga aylanadi, shayton qiladigan ishlarni qiladi. Chaqimchilik qiladi, odamlarni bir-biri bilan urushtiradi, munofiqlik qiladi, aldaydi, hasad qiladi, nayrang qiladi. Bular hammasi gunoh. Ana u uch bosqichni qilib rosa o'rgangandan keyin to'rtinchi eng yomon bosqichga chiqadi deydi ulamolar. Bu rububiyat da'vosi. Ya'ni xudolik da'vosini kichikroq ko'rinishi. Manmanlik, kibriyo, o'zini boshqalardan ustun qo'yish, faxrlanish, gerdayish, buna shunga o'xshagan gunohlarga aylanib ketadi. Mana shu to'rt toifa gunoh. Hayvoniy gunohlar, yirtqichli gunohlar, shaytoniy gunohlar va rububiyat da'vosidagi gunohlar barcha gunohlarni onasi deyiladi. Qolgan gunohlar mashindan qum-qum bo'lib tug'ilaveradi. Shunga giriftor bo'ldimi? Bu yog'ida endi urchuvradi. Undan keyin gunohlar qalbga oid va a'zolarga oid bo'ladi. Qalbga oid gunohlar kofirlik, xudo saqlasin. Shirk, nifoq kabi narsalar. Qalbida turadi-yu gunoh. Gunoh bo'lganda ham katta gunoh. Kechirilmas gunoh. Allohga shirk keltirish, Allohga kufr keltirish, munofiqlik qilish katta gunohlar. Endi a'zolar ko'z harom narsani ko'radi. Noshar'iy narsaga nazar soladi. Qo'l ushaydi, oyoq yurib boradi, quloq eshitadi. Ana bular ham o'ziga yarasha gunohlarni sodir etadi. Ana shu gunohlar hammasini to'plab turib, ulamolar yana ikkiga bo'ladi. Birinchisi Allohning haqqiga bog'liq gunohlar, ikkinchisi bandani haqqiga bog'liq gunohlar. Allohning haqqiga bog'liq gunohlar degani Alloh bandalarga buyurgan buyruqlarini qilmasdan, qaytargan qaytariqlariga bo'ysunmasdan sodir bo'ladigan gunohlar. Namoz o'qi dedi, o'qimasa gunohkor. Roza tut dedi, tutmasa gunohkor. Aroq ichma desa, ichsa gunohkor. Zina qilma dedi-yu, u qilsa gunohkor. Va demak Alloh bilan bandani orasidagi ibodatlarni qilmaslik, to'g'ri yo'lda yurmaslik ma'nosidagi gunohlar bu Alloh bilan bandani o'rtasidagi bo'ladigan muomalada sodir etiladigan gunohlar deyiladi. Bandani haqqiga oid gunohlar deganimizda birovni molini o'g'irlab oldi, pulini tortib oldi, o'zini urib qo'lini sindirdi yoki jonini talofat yetkazib o'ldirib qo'ydi. Bandani haqqini poymoq qildi. Ana endi bu bandani haqqiga oid gunohlar bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislarida aytiladiki, Allohning huzuridagi devonda gunohlar uchga taqsimlanadi. Bittasi kechirilmas gunoh, bittasi Alloh uncha e'tibor bermaydigan gunoh, bittasi birortasini qo'ymasdan amalga oshirishi lozim bo'lgan gunoh. Bu qanaqa desa, Alloh kechirmaydigan gunoh Allohga shirk keltirish gunoh. Qaysi banda Alloh subhanahu va taologa shirk keltirsa, uni gunohi kechirilmaydi. Alloh taolo Qur'onda o'zi ta'kidlab aytib qo'ygan.
اِنَّ اللّٰهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا اِلَّا اَنْ يُشْرَكَ بِهِ. Allah hamma günahlarını keçirdi. İlla fakat yine bir tane özüge şirk kirdirişini keçirmeyi. Bu devandaki o şey keçirilmediğinin günahı. Allah onca itibar vermeyi de kandıganı özü bilen bendenin arasındaki Allah'ın hakkına ait günahlar ahla haklasa keçir oradı. Allah'ın özünü hakkına bağlıq. Tavba kısın keçemende koygan. Yaxshilik qilsang yomonligini yuvadi deb qo'ygan. Shularni qilsa Alloh taolo o'zi kechib yuboradi. Endi birortasiga tegmasdan turib qoladigan gunoh bandaning haqqining gunohi. Birovni molini tortib oldi zulm bilan. Birovni urib qo'li oyog'ini sindirdi. Birovni o'ldirib qo'ydi. Yana boshqa bir haqlarini paymol qildi. Qarz olib bermay ketdi. Ana ularni haq egasi bo'lgan odam kechmaguncha Alloh taolo kechmaydi. To'g'ri, bu gunohlarni qilishda Allohga gunohkorlik ham bor. Chunki Alloh odam o'ldirmadi, u o'ldirib qo'ydi. Birovning molini nohaqdan tortib olmadi dedi, tortib qo'ydi, Allohga gunohkor bo'ldi. Bularga tavba qiladi. Lekin bandani haqqi turaveradi. Banda o'zi rozi bo'lib yo kechiradi, yo haq o'rniga qaytariladi. Ana shundagina yana keyin bu gunohni kechirilishidan umidvor bo'lsa bo'ladi. Hadislarda borki, birov qarz olib bermasdan o'lib qoldi. Kimdir bo'yniga ham oldi, men to'layman qarzini ham dedi. Agar deydi o'sha qarz bilan o'lib ketgan odam shahid bo'lsa ham qarzini uzgunicha qarab turiladi deydi. Xudoning yo'lida shahid bo'lgan, lekin qarz bor, bandaning haqqi bor. Biroq bo'yniga oldi, lekin hali bermay yuribdi. O'sha bo'yniga olgan berguncha narigi shahid bo'lsa ham maqomiga yeta olmay turadi. Bandaning haqqi qanchalik katta bir e'tiborga sazovorligini mana shundan bilib olsak ham bo'ladi. Ana gunohlarni mana shundoq ta'riflab kelib, ulamolarimiz yana gunohlar katta kichiklik e'tiboridan ikkiga taqsimlanadi dedilar. Shar'iy istilohda kichik gunohlarni sag'ira gunohlar deyiladi, katta gunohlarni kabira gunohlar deyiladi. Arabchasida sag'ir degani kichkina degani, kabir degani katta degani. Ana katta gunoh nima-yu, kichik gunoh nima? Ulamolarimiz aytadilarki, katta gunoh shariatda sodir etilgani uchun shariatni o'zida jazo belgilangan gunohlar katta gunohlardir. Yana oyat yoki hadisda shu ishni qilgan odam do'zaxga tushadi, Allohning g'azabiga qoladi, Allohning la'natiga uchraydi kabi sifatlar bilan sifatlangan bo'lsa ham, ana shular katta gunohlar bo'ladi. Shariatda jazo belgilangan, had belgilangan gunohlar, misol uchun odam o'ldirish, zino qilish, aroq ichish, o'g'irlik qilish kabi bir qancha gunohlar bor. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ba'zi bir hadislarida o'zi aytganlar: "Men sizlarga katta gunohlarni aytib beraymi? Men sizlarga katta gunohlarni kattasini xabarini beraymi?" deb turib sanaganlar. Ba'zi joylarda ittaqu sab'al mubiqat, 7 ta halok qiluvchi gunoh bor, shundan ehtiyot bo'linglar. Birinchisi shirk keltirish, keyingisi sehrgarlik, undan keyin ota-onaga oq bo'lish deb sanaganlar. Ana mana shunaqa katta gunohlar bor. Bu gunohlar juda ham dahshatli bo'ladi. Buni sodir etgan odam tavba qilib, tavbasi qabul bo'lmaganicha ish chatoq. O'sha katta gunohlar, gunohi kabiralar
tizimiga kirmay qolgan gunohlar kichik gunohlar bo'ladi. Ularni mana bu namoz o'qish bilan, yaxshilik amal qilish bilan, istig'for aytish bilan kechirilib ketish ehtimoli bor. Alloh taolo Qur'onda o'zi aytgan, auzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. Agar sizlar o'zingiz nahiy qilingan, qaytarilgan katta gunohlardan chetda bo'lsangiz, kichik gunohlaringizni kafforat qilib yuvib yuboramizda sizlarni karamli joyga kiritamiz, ya'ni jannatga kiritamiz. Kabira, katta gunohlardan chetlab yurgan banda ana kichik gunohlarini Alloh taolo kechishini va'da qilyapti. Ammo shu bilan birga yana ulamolarimiz ta'kidlaydiki, kichkina gunoh kichkina ekan deb yuraversak, kattaga aylanib qolish xavfi bor. Bu kichkina ekan deb qilaversa, kattaga aylanib qoladi. Kichkina gunohni katta gunohga aylanib qolishini birinchi sababi shu gunohni qat'iyat bilan qilish. Qasd bilan qilish. Bo'laveradi, kichkina gunohku deb qilsa, kattaga aylanib qoladi. Bardavom, ya'ni doim qilaversa, kichkina gunohda nima bo'libdi deb qilaversa, bu katta gunohga aylanadi. Ulamolarimiz qoida shaklida aytadilarki, la sagirata ma'al israri va la kabirata ma'al istighfari. Qat'iyat bilan bardavom qilaversa, kichkina gunoh qolmaydi, hammasi kattaga aylanib qoladi. Lekin gunohni qilib turib orqasidan tavba qilsa, katta gunoh ham demak kechirilib ketadi. Ana shu e'tibordan bu gunoh kichkina ekanu Alloh kechirib yuborsa kerak deb kichkina gunohni bilib turib qasd bilan bardavom qilaverish kishini demak ofatga uchratishi, gunohi kattaga aylanib qolishi mumkin bo'ladi. Ulamolarimiz aytadiki, doimiy ravishda kichkina gunoh qilgandan ko'ra kabira, katta gunohni qilib orqasidan tavba qilgan afzal. Bu xuddi bir katta xarsang tosh bor, shuni ustidan suv kichkina tomchib turibdi. Tomaversa toshni yoradi haligi. Kichkina gunoh ham shunaqa, kichkina deb tek qo'yib qo'ysa, qilaversa parchalaydi. O'sha suvni, tomgan suvni hammasini to'plab turib birdan quyib yuborsa hech narsa bo'lmaydi. Ana shu e'tibordan kichkina gunohni kichkina deb qasdan qilish va bardavom qilish bo'lmas ekan. Ikkinchidan, buni o'sha kichkina deb nazarpisand qilmaslik, e'tiborga olmaslik uni kattaligiga sabab bo'lib qolar ekan. Ulamolarimiz aytadiki, gunohni hajmiga emas, kimga gunoh qilyapsan shuni hajmiga qaragin. Kichkina gunoh deganingma, shu kichkina gunoh kimga bo'lyapti? Xudoga bo'lyapti. Ana gunohni hajmi e'tiborda emas, kimga gunoh bo'lyapti shuni e'tibor qil. Bu juda ulug' katta narsa, buni bilish kerak. Yana kichkina gunohni kattaga aylanib qolishiga sabab bo'ladigan narsalardan biri shu kichkina gunohni qilgan odam gunohini maqtanish. Palonchini bopladim, o'zi ham boshini ko'tara olmay qoldi, bir ikkita og'iz gap gapiruvdim, palon qilvordim, piston qilvordim deb birovni so'kkan bo'lsa, yoki o'tmas matohim bor edi, bir soddaroq odam keluvdi, shunaqa maqtab yolg'on gapirib bir pasda aldavordim, man aytgan puldan ham ko'pini berib ketdi, bopladim deb qo'shni tojirga maqtanib turishlar, bular hammasi o'sha kichkina gunoh bo'lsa ham katta gunohga aylantirib qo'yar ekan. Uni o'rniga banda adashib qilib qo'ysa, darrov tavba qilib Allohga istig'for aytib o'sha gunohini yuvishga harakatda bo'lish kerak. Uni maqtanish,
ko'z-ko'z qilish ma'nolari kichik gunohni kattaga aylantirib qo'yish xavfi bor ekan. Yana kichik gunohni kattaga aylanishiga sabab bo'ladigan narsalardan bittasi ilmli odamlarni gunoh qilishi, kichkina gunohni. Ilmli odam, odamlar uni qilgan ishini shariatga muvofiq deb o'ylashadi. Hozir papiros chekma zarar bo'ladi senga desangiz, palonchi domla ham chekadi-yu deydi odamlar. Demak, bu oddiy johil odam, ilmsiz odamni chekayotgani o'zi uchun, uni chekayotgani hamma uchun. Shuning uchun ilmli odam papiros cheksa oddiy odamni gunohidan ko'ra uniki ko'p bo'lar ekan. Katta bo'lar ekan. Undan keyin qilgan gunohsini yashirmaslik ham kichkina gunoh bo'lsa ham kattaga aylantirib oladi. Buni mujohir deydi. Mujohir degani jahri degani. Namozni ovozini ochiq chiqarib o'qisa jahri qiroat deydi. Gunohni ham jahri qiladi, ko'rsatib qiladi. Tortinmay qiladi. Qilib olgandan keyin kechasi hech kim ko'rmagan bo'lsa ham kunduzi o'zi kelib o'tirib olib maqtanadi. Falon ish qildim, buni qildim, buni qildim. Deb og'ziga kelgan nima o'sha qilgan gunohini gapiradi-da. O'zi uni Alloh to'sib qo'yibdi, kechasi qiluvdi, birov ko'rmaydi. Indamasdan tavba qilsa, Alloh kechirishi mumkin edi. Lekin bu kelib o'tirib olib gunohini maqtanib, kichik gunohni kattaga aylantirib olyapti. Mana shunaqa holatlardan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ilojini boricha gunoh qilmaslikka harakat qilishimiz kerak. Bandachilik, zaiflik bir holda bo'lib qolsa, darhol uni yashirib, tavba qilib, istig'for aytib, umuman yoddan chiqarib, qayta o'sha narsani takrorlamaslik foydadan bo'lishi kerak. Ana oxiratda ham darajalar bandalarni qilgan amaliga qarab bo'ladi. Bu dunyoda iymon e'tiqodda, ibodatda, amali solihda yoki gunoh qilishda qancha hajmi bo'lsa, hammasi zarra miqdorida bo'lsa ham o'lchab boriladi-da. Ana endi o'sha bu dunyodagi savobi yoki gunohiga qarab oxiratdagi darajasi belgilanadi. Ulamolarimiz aytadiki, eng yaxshi holatda muqarrab bandalar bo'ladi. Qur'oni Karimni Voqiya surasini sobiqun foizun deyilgan. O'zib ketuvchilar, yutuvchilar, muqarrab Allohga yaqin bandalar. Ular bu dunyoni hamma narsasini umuman unutib, faqat Allohning o'zini roziligini ko'zlab, ibodat qilib, butun umrini shunga sarflagan odamlar. Ular jannatni ham, do'zaxni ham o'ylashmagan. Allohning visolini o'ylashib shu maqomga erishgan muqarrab bandalar. Ana undan keyin o'shalarga deydi, keyingi daraja bir odam o'ziga buyurilgan hamma ibodatlarni qiladi. Shariatga to'liq amal qiladi. Farz, vojib, sunnatlarni bajaradi. Goh-gohida bilib-bilmay kichik gunohlarni sodir etganu darrov tavba qilgan. Bardavom bo'lmagan. Mana shu bandalar o'ng taraf sohiblari deyiladi. Lekin qilgan amallarining hajmi katta bo'lib ketsa, iymoni nihoyatda baquvvat bo'lsa, amali juda ham ko'p bo'lib ketsa, haligi oldingi muqarrablarni qatoriga qo'shilib qolish ehtimoli ham bor. Ko'p emasu ozlari. Shuning uchun o'sha Qur'onda sunnatun minal avvalin va qalilun minal oxirin degan, keyin kelganlardan ozroq qo'shilishadi. Ozroqlar shu o'ng taraf sohiblari-yu, lekin hisoblab kelganda haligi ibodatlari, iymon e'tiqodlari, amali solihlari juda ham ko'p darajada bo'lgan ularni muqarrablar darajasiga qo'shib qo'ysa bo'ladi. Qolganlari o'sha o'ng taraf sohiblari bo'ladi, lekin u ham shu daraja.
amaliga qarab yuqoriroq bo'ladi, pastroq bo'ladi, yana har xil holatlar bo'ladi. Hattoki ularni aniqlash paytida ham shu alomatlari bilinib turar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni hadislarida aytiladiki, shu ko'prikdan o'tilayotganda ba'zi bir odamlar chaqmoq tezligida o'tadi. Chaqmoq tezligida. Demak, ularni nima? Ishlari yaxshi. Ba'zilar qush uchgandek o'tib ketadi. Ba'zilar yugurib o'tib ketadi. To'xtamasdan tezlab yugurib o'tib ketadi. O'shalarni aytadilar, amallari yugurtiradi. Ba'zilar qoqilib, suqilib, emaklab zo'rg'a o'tadi. Yana deydilar, o'sha ko'prikni ikki tarafida omburlar turadi. Hali o'tib ketayotganlarni mundoq-mundoq tishlab olishga harakat qiladi. Ba'zilari bir ikki yeri tishlaydi-yu, chiqib olib, tortib o'tib ketib qoladi. Ba'zilar qisilib qolib, pastga qulaydi. Ana hammani amali mana shunday darajada o'zi ko'rinadi. Ana endi haligi ikki muqarrab va muntaraf sohiblaridan keyingi keladigan demak daraja, bular gunohni tap tortmay qilganlar, shariatni ahkomlarini poymol etganlar. Endi bular ajali yetib o'lguncha tavbayi nasuh qilishib qolsa, chin dildan qabul bo'ladigan tavba qilishib qolsa, endi o'sha avvalgi toifaga qo'shilishdan Allohning fazli ila umidvorligi bo'lishi mumkin. Lekin tavbasiz ketsa, tavbasi qabul bo'lmasa, ularning ahvoli endi hamma o'zi bilaveradi. Chunki haligi qilgan ishlari shu. Shu bilan birga yana najot topganlar toifasi bor. Najot topganlar bu mukofotlangan emaslar, azobdan qutulib qolgan xolos. Mukofoti yo'q. Bular kimlar desa, bu dunyoda majnun bo'lib o'tgan, jinni bo'lib o'tgan. Aqli yo'q. Shuning uchun unga taklif ham yo'q, gunoh ham yo'q, savob ham yo'q. Boshqa millat, musulmon emas millat vakillarini balog'atga yetmay o'tgan bolalar. Va islom da'vati yetmagan xalqlar. Mana shular najot topishadi. Ya'niki do'zaxga tushadigan ish qilishmadi bular. Birini aqli yo'q edi, biri balog'at yetmagan edi, biri demak umuman eshitmagan islom nimaligini. Ana shu bular najot topar ekan, bular a'rofda bo'ladi deyiladi. A'rof jannat bilan do'zaxning o'rtasida bir balandlik devor. O'sha yerda bo'lishadi, ularga savob ham yo'q, gunoh ham yo'q, jazo ham yo'q. Rohat ham yo'q, lekin qutulib qolishadi. Ana shu to'rt toifa, demak, bandalarni amaliga va holatiga qarab bu dunyodan oxiratda o'tgandagi maqomlarini mana shunday ta'riflashgan ulamolarimiz. Endi odamlarni gunohga yaqin bo'lgandan keyin tavba qilish darajalari ham har xil bo'lar ekan. Tavbaning darajasi ham. Ba'zi bir odam gunoh sodir etdi, gunohkor bo'ldi. Uni tushunib yetib tavba qiladi-da, tavbadan keyin umuman gunohga yaqin yurmaydi. Tavbani qoyillatib qiladi. Gunohiga afsus nadomat chekadi va ikkinchi qaytarib gunoh qilmaydi. Mana bular birinchi qism bo'lib, bunday kishilarni an-nafsul mutmainna deydilar ekan. Xotirjam nafs. Xotirjam nafs. Qur'oni Karimda bo'lgan ya ayatun nafsul mutmainna deb kelingan. Mana demak bandalarim ishiga kirgin, jannatga kirgin degan Allohning xitobi bor. Ana bular, demak, o'sha ma'noda xotirjam nafs. Xotirjamki, qo'rqmaydi. Tavbani qildi, buyog'ini to'g'rilab qo'ydi.
endi cennetten umut var. Allah ularga o'sha mutmainna nafsni egasi bo'lganlari uchun Qur'onda udkhili fi ibadi va udkhili jannati deb qo'ygan. Solih bandalarimning ichiga kir, ular bilan qo'shilib jannatga kir deb qo'ygan. Ana ikkinchi toifa gunohni qilgandan keyin tavba qilib yaxshi yurar ekan u. Yana goh-gohida shunaqa bir ojizligi tutib gunohlar qilib qo'yar ekan. Gunoh qilishiman, qilmayman dedim, yana bo'ldi-da, Xudo o'zing kechirgin, bunisi oxirgi bo'lsin deb o'zini o'zi tergab qoladi. Ey, bu qanaqasan sen o'zi? Kechagina tavba qilding, endi yana qilib qo'yding-ku deb nihoyatda qattiq achinadi. Ali tavbas darro yana tavbaga qaytadi. Yana ko'proq ibodat qilishga o'tadi, yaxshilik qilishga o'tadi. Haligi o'zini malomat qiladi. Ana uni nafsul lawwama deydi. Malomatchi nafs. O'zini tergab turadigan nafs. Bularni ham Alloh subhanahu va taolo tavbalarini qabul qilib qolsa, inshaalloh hollari yaxshi bo'lishidan umidvorlik bor ekan. Yana bitta tavbaning darajasi shuki, tavba qiladi, bir oz yurib yana xato bo'lib qoladi, bir yaxshilik qiladi, bir yomonlik qiladi, o'rtacha bo'lib qoladi shunaqa. Ana ularni nafsini nafsul mas'ula der ekan. Mas'uliyatni his qilib qilmay turadigan nafs. Bularni ham haligi amali solihlari boshqalari o'lchanib, keyin hukmi chiqar ekan. To'rtinchisi tavba qilgandan keyin bir oz o'tib yana aynidida eski holiga qaytadi. Tavba qiladi, lekin tavbasi bardavom bo'lmaydi. Aynib eski holiga qaytib yana shu gunohni qilib boshqa qilib yuraveradi. Bularni nafsul ammara bisu. Bularni nafsi o'zini egasini yomonlikka amr qilib turadi, buyurib turadi. Bor-bor yomonlik qil deb turadi. Bular mana shu holatda ekan. Haligi qilgan tavbasi hisoblanmas endi. U o'zi qaytdi, nadomat qilmadi, boshqa qilmadi. Mana shunaqa holatga o'tib qoladi. Shu bilan birga yana aytiladiki, odam gunohni takror qilaversa qalbini mog'or bosib qolib, yomon bir holatga tushib qolish ehtimoli bor. Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, bir odam bir gunohni qilsa qalbiga bitta qora dog' tushadi. Qalbi oppoq turuvdi, bitta qora dog' tushdi. Haligi odam shoshilib, men xato qilibman deb tavba qilib, istig'for aytib, Allohdan so'rasa, qalbi yana oqarib qolishi bor. Lekin so'ramadi, yana bitta qiluvdi, haligi dog' ikkita bo'ladi. 3ta bo'ladi, 4ta bo'ladi, 10ta bo'ladi, 100ta bo'ladi, qalbi mog'or bo'lib qoladi. O'sha Qur'oni Karimda kalla bal rona ala qulubihim. Mana bularni qalbiga mog'or bosildi. Qorayib qoldi. Endi nima bo'ladi? Endi gunoh qilsa burniga pasha qo'shgancha ham ta'sir qilmaydigan bo'lib qoladi. Xudo o'zi saqlasin. Mana shu taraflardan ham ulamolarimiz juda e'tibor bilan gunohlarni demak bilish, tanish, ulardan o'zini chetda tutishni nasihatlarini qilishadi. Endi tavba umr bo'yi bo'lishi kerak deydi ulamolarimiz. Umr bo'yi. Avvalgi suhbatda aytilganidek, tavba o'tgan zamonga bog'liq, hozirgi zamonga bog'liq, kelasi zamonga. O'tgan zamoni qanaqa desa, banda o'zini o'tirib olib hisob kitobini qiladi. Xo'p, hozir nechiga kiribmiz? Falon yoshda. Balog'atga yetganimiz qachon edi? 10 yoshda.
Hani bir namazını hisoblaylikchi deydi. Yilma yil, oyma oy, haftama hafta, kunma kun, soatma soat o'zini qilganlarini hisobini o'tkazadi. O'tkazib, ha, buncha namoz qoldi. Endi buni o'qish kerak. Deb qazoni o'rniga qo'yishni rejasini tuzadi. Xuddi shuningdek ro'zani, hajni, zakotni hammasini hisobini qilib, Alloh bilan bo'ladigan muomala o'rnini to'ldirish kerak. Shunga o'zini, demak, uradi, shu ishni qiladi. Ana undan keyin Alloh bilan bo'ladigan muomalani o'rniga qo'ygandan keyin bandalar bilan bo'lgan muomalaga nazar soladi. Bandalar bilan bo'lgan muomalalarda avvalo jonga oid narsalarni hisob-kitobini qiladi. Qani birovni o'ldirib qo'yganmi? Birovni oyoq qo'lini sindirganmi? Yoki yana boshqa gunohi bormi? Qaraydi. Ana uni ham hisob-kitobini qiladi. Agar odam o'ldirgan bo'lsa-yu, jazosini tortmay yurgan bo'lsa, o'sha o'lingni egalariga boradi. Sizlarni qarindoshlaringizni o'ldirgan man edim. Mana oldinglarga keldim. Agar meni tavba qilganimni hisobga olib kechirsalaringiz, men o'sha maqtul o'lgan qarindoshlaringizni xunimni to'layman. Yo'q, seni mahkamaga beramiz, jazoingni olasan desalaringiz, mana turibman deydi. Xuddi shuningdek, bir pokiza erkak yo ayolni zinoda ayblagan odam ham shuni qilish kerak. Palonchi zinokor deb xalqni ichida gap tarqatib yuborgan edi. Haligi pokiza odam isnodga qolgan edi. Endi bora aytadi, o'sha gapni men tarqatgan edim, yolg'on gapirdim. Mana men keldim. Agar kechirsangiz, xursand bo'laman. Bo'lmasa mahkamaga ayting, meni jazomni bersin, deydi. Shu qatl va qazib deyiladi bularni. Odam o'ldirish va birovni zinoda ayblash uchun qilingan gunohga o'zini tutib berish kerak. Boshqa gunohlar, zino bo'lsa, aroqxo'rlik bo'lsa, o'g'rilik bo'lsa, tutib berish shart emas. Uni yashirib tavba qilib yursa joiz. Lekin o'zi ko'ngli tusa, men o'zim buni ham e'tirof qilaman desa o'zining ishi. Lekin talab yo'q. Ana bularni hammasini joyiga qo'ydimi? Jonga oid narsalarni. Ikkinchisi molga oid narsalar. Birovning molini o'g'irlagan, birovning molini tortib olgan, aldab olgan, hilla qilgan, boshqa qilgan, xullas boshqa bir shaxsga moliyaviy zarar yetkazgan. Ana uni tavba qilish bilan birga molni egasini topib, uni haqqini qaytarib berish kerak. Qaytarib berish kerak. Mabodo molni egasini o'zini topolmasa, merosxo'rlariga oborib beradi. Merosxo'rlarini ham topolmasa, kambag'al kishilarga sadaqa qiladi, savobi molni egasiga tegish nimasi bilan. Bu qilayotgan odamni o'zini savobdan umidi bo'lmaydi. Chunki u o'zi birovni haqqini olganida qaytarib beryapti. O'zini moliga halol harom aralashib ketgan bo'lsa, deydi ulamolarimiz, haligi undaqa qilib o'tirib olib haromini sanaydi. Haromini sanab, o'zi taxminlab chiqarib turib, uni oborib kambag'allarga beradi. Ana tavbadan keyingi qilinadigan amallar mana shunaqa bo'ladi. Uchinchisi endi jon, moldan keyin endi obro'. Birovni obro'sini to'kadigan gunohlarni qilgan. Kimnidir g'iybat qilgan, kimnidir shaniga yomon gaplarni aytgan, xullas ma'naviy jinoyatlarni qilgan. Ana tavba qilganidan keyin borib, o'sha kishini haqqida o'zidan uzr so'rab turib, "Men sizni shunaqa qildim, haqqingizni halol qiling, meni kechiring" deb kechirim so'raydi. U odamni g'iybat qilgan bo'lsa, o'sha g'iybat qilgan joyiga borib, "Men palonchini g'iybat qildim, gapim yolg'on edi.
shuni bilib qo'yinglar deb aytadi. Ya'niki yomonligini o'rniga yaxshiliklarni qiladi. Ana shu bilan birga tavba qilib, birovning haqqiga oid bo'lmagan narsalar bo'lsa ham, yomonlikni o'rniga yaxshilik qilish kerak deydi. Alloh taolo innal hasanata yuzhibna sayiat. Yaxshilik ishlar yomonliklarni ketkizadi degan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham hadislarda shuni aytganlar. Atbi'al hanma sayyi'ata alhasanata tamhuha. Bir yomon ish qilib qo'ysang, orqasidan yaxshilik qilgin, uni o'chirib yuboradi deganlar. Ulamolarimiz aytadiki, agar aroq ichib jinoyat qilgan bo'lsa, endi tavba qilgandan keyin shirin, halol, pok ichimliklardan olib odamlarga sadaqa qiladi degan. Ana bir fisq gunoh majlisida o'tirib gunoh ottirgan bo'lsa, tavba qilgandan keyin endi ilmiy majlislarga boradi, zikr majlislariga boradi. Haligi yomonligini shu bilan o'chiradi. Ana o'sha qilgan gunohlarini tam teskarisini savob tarafidan qilib, ularni o'chirib yuborishga harakatda bo'ladi. Mana shu tarzda demak, tavba umr bo'yi davom etadi. Bu buyuk maqom bo'ladi. Yuksak maqom bo'ladi. Xo'p, endi bu tavbani dorisi qani o'zi? Buni ham ustozlar, mashoyixlarimiz aytishadi. Tavba bu qalb ma'naviy jinoyatlarni dorisidir. Badan kasalidan ko'ra qalb kasali xatarlik. Chunki badan kasali ko'rinib turadi. Qalb kasali ko'rinmaydi. Badan kasalini asoratini ushab bilsa bo'ladi. Qalb kasalini asoratini ham boshqasini ham ushab bilib bo'lmaydi. Badan kasalini tabiblari ko'p, qalb kasalini tabiblari oz. Shuning uchun bu narsada badan kasalini tuzatishga urinishdan ko'ra qalb kasalini tuzatishga urinish kuchliroq bo'lishi kerak. Shuning uchun birinchi tavsiya, gunoh qilganlarni tavbasi haqidagi oyatlar, hadislar, hikmatli so'zlarni ko'proq o'rganib, o'qib, eshitib, shulardan xulosa chiqarsin. Ikkinchisi, gunohkor bo'lib o'tib ketgan qavmlarni holini o'rgansin, qissalarini eshitsin, o'qisin, ulardan ibrat olsin. Tavba qilib, o'ziga najot topganlarning qissalarini o'qib eshitib, ulardan o'rnak olsin. Ana undan keyin bu dunyoda yashab turganda qilingan ma'siyat, gunohlar shu dunyoni o'zida boshiga musibat yetishiga sabab bo'lishini ham esdan chiqarmasin. Va ma asobakum min musibatin fa bima kasabat min aydikum deydi Alloh taolo. Boshingizga yetayotgan musibatlar o'z qo'lingiz bilan qilgan kasbingizni balosidan keladi. Bugungi kunda qilayotgan gunohlar turli balo ofat bo'lib qaytishi mumkin. Bemorlik bo'lib, bola chaqasiga urib, oilasiga urib, boshqa tarafdan surib chiqishi bor. Shuni ham o'ylab qo'ysin. Esdan chiqarmasin. Ana mana shunga o'xshagan narsalarni demak e'tiborga olib, tavba dorisini tayyorlab, o'zi shuni iste'mol qilib yurishga harakat qilsin. Ana shunda inshaalloh nihoyatda yaxshi bir natijalarga erishgan bo'linadi deyishadi. Tabayyun so'zi arab tilida bayon maslaridan olingan bo'lib, bir narsaga ravshanlik kiritish, ochiqlik kiritish, haqiqatini bayon qilish, xabarni sobit ekanligini tekshirib ko'rish ma'nolarini bildiradi.